Bugungi videoda sizlar bilan qanday qilib targetchini o'rganib, oyiga 600, 800 va 1000 dollardan ko'proq daromadga chiqish haqida qadamlarni, etaplarni ko'rib chiqamiz. Hozirgi videoda asosiy nimalarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi, target o'zi nima? Targetolog kim? Targetolog qanday daromad qiladi? Qancha daromad qiladi? 1000 dollardan oshiqroq daromadga chiqish etaplarini men sizga bugun yoritib beraman. Videolarni ko'rib turganlar ichida meni taniydiganlar ham bor, meni tanimaganlar ham bor. O'zim haqida ozgincha gapirib ketaman. Ismim Ahmad, targetching yo'nalishida уже 5-yil ketyapman-da. Shu vaqt ichida men 100 tadan oshiq loyihalar bilan ishlaganman. Va 100 tadan oshiq loyiha bilan ishlagan bo'lsam, 600 ming dollar atrofida reklamli byudjet boshqarganman. Bizni statistika bo'yicha, sotuv bo'yicha 1 yil ichida 5 million dollardan oshiq sotuv qilganmiz. Bu 1 yil ichida. Umumiy 4 yilda oladigan bo'lsa, 4 yil 5 yil oladigan bo'lsa, bu bizda где-то 10 million dollar o'zimizning mijozlarga sotuv qilib berganmiz. Shunaqa keyslarimiz, kichkina keyslarimiz bor. Bu esa hozir bizda na данный moment aktiv loyihalarimiz. Hozir bizda loyihalar ishlayotganlarimiz kiyim butik bor, lyuks kopiya sotadigan, ya'ni originalda eng sifatli lyuks kopiyasini sotadigan kiyim butiklar bor. Shuni tushunishingiz uchun bitta kurtkani o'zi 1000 dollar turadi. O'zbekistondagi eng qimmat naves unaqa loyihamiz ham bor. Men oddiy misol keltiraman. Bozordagi o'rtacha narx naveslarniki 400 dollar, 500 dollar bo'ladigan bo'lsa, biz ishlaydigan loyihaning bitta navesning narxi 1,5 ming dollar. Keyingisi buxgalteriya kurslari loyihasi bor, matratsi, undan tashqari yana ko'plab loyihalar bor. Na данный moment hozir aktivniy biz 12 ta loyiha bilan ishlayapmiz. O'zi bu sohaga, targetching sohasiga qanday kirib kelganman? Umumiy qilib aytganda bitta narsa aytaman. Pul uchun kirganman bu sohaga. Ya'ni 17 yosh bo'lganman, o'shanda arxitektura bo'yicha litseyda o'qiganman. To'g'risi, men yoshligimdan arxitektor bo'lmoqchi bo'lganman, lekin degan joyi bor. Men shu litseyga kirib turib, arxitektor bo'lish niyatidan qaytganman. Nimaga? Chunki 2 yil o'qigan bo'lsam, bu sohada arxitektura bo'yicha bitta ham dars o'tmaganmiz. O'shanda keyin motivatsiyam o'lib ketgan, arxitektor bo'lish niyatidan qaytganman. Shunday qilib, qaysi yo'nalishda pul topsa bo'ladi deb qidirganimda, menda mana shu target chiqib qolgan, targetga qiziqib kirganman bu yo'nalishga. O'sha vaqt endi hech qanaqa daromad qilmasdim, hech qanaqa pulim yo'q edi. Lekin target o'qish niyatim bo'lgan. Kurs narxi o'shanda adashmasam onlayn kursida 600 dollar edi. Undan tashqari notebook ham yo'q edi. Ya'ni umumiy hisobda ota-onamdan 1000 dollarga yaqin qarz olganman, bu sohaga kirganman. Lekin qarz olib berganman hozir. Keyingisi, xo'p, dalishda davom etamiz. Target o'zi nima? Targetni ko'p odam tushunmaydi. Men sizlarga qisqa qilib tushuntiraman. Uslovni aytganda ko'cha tilida. Mana oddiy misol, Instagramda o'tiribsiz, Reels ko'rib o'tirasiz, 2 ta 3 ta Reelsdagi har bittasi reklama chiqadi. Ko'rgan shunday sayt bo'lib berganmiz, ana va shu narsa target reklamasi deyiladi. Target o'zi daslovni перевод qiladigan bo'lsa, target o'zi inglizcha so'z, daslovni o'zbek tiliga перевод qiladigan bo'lsa, bu maqsad degani. Targetda vazifasi esa bizning mahsulotimizga qiziqishi bor odamlarni topib, ularga reklamamizni ko'rsatish. Misol keltiraman, masalan, aytaylik, kitob o'qishga qiziqasiz, kitoblarga qiziqasiz. Instagram ko'rib o'tirganingizda sizga e'tibor bersangiz, imенно sizga kerakli reklamalar chiqadi. Ya'ni kitobga qiziqadigan bo'lsangiz, bu bo'lishi mumkin har xil kitob to'plamlari, kitob do'konlarida reklamasi, har xil qanaqadir yangi kitoblar reklamasi. Imенно mana shu sizga kerak bo'lgan reklamalarni chiqarib beradigan instrument imенно mana shu target deyiladi. Mana shu target instrumentlarni hozir O'zbekiston sharoitida adashmasam 80% dan ko'p biznesda ishlatadi. Lekin gigant kompaniyalar, katta kompaniyalar hammasi absolyutno target reklamasidan foydalanadi. Target yana qisqa qilib tushuntirganda Instagram va Facebookdagi reklamalar. Mana qarang, biznes strukturasi asosiy 3 ta narsadan iborat. Umumiy hamma biznes oladigan bo'lsangiz, umumiy bizneslarning hammasining strukturasini eng oson formatga keltiradigan bo'lsangiz, bu 3 ta narsadan iborat. Ya'ni birinchisi bu uchburchak mijoz jalb qilish. Bizning tilda lead deyiladi bu. Biznes tilida lead deyiladi. Unaqasiga gapirsam, mijoz jalb qilish, ya'ni biznesga mijoz jalb qilish. Keyingisi bu to'rtburchak leadlarni обработка qilish. Ya'ni biznesga o'sha mijoz kelyapti, yangi mijoz kelyapti, o'sha yangi kelgan mijozlarni обработка qilish. Keyingisi уже dumaloq sotuv. Ya'ni umumiy olganda har bitta biznes strukturasi mana shunaqa 3 burchak, 4 burchak imoratdan bog'liq. Ya'ni lead keladi, leadni обработка qilishadi, oxirida sotuv qilishadi. Targetolog esa bu 3 burchak. Ya'ni agar biznesda lead bo'lmasa, qolgan etaplar ham bo'lmaydi, ya'ni sotuv bo'lmaydi. Umumiy aytganda, masalan, biznes bor, agar biznesga yangi mijoz kelmasa, umumiy mijoz kelmasa, sotuv bo'lmaydi. U biznes o'ladi. Mana shu targetolog yangi mijozlarni olib kelib beradigan odam hisoblanadi. Umumiy aytganda, eng kerakli odamlardan bittasi hisoblanadi. Targetolog o'zi kim deganda umumiy tushuntiradigan bo'lsam, targetolog biznesga yangi mijoz oqimini olib keluvchi odam. Tushuntirganimda 3 burchak odam, 3 burchak faqat mijozlarni olib kelish bilan shug'ullanadigan odam. Yangi biznes bo'lsa, ishlab turayotgan biznes bo'lsa, katta kompaniya bo'lsa, hammasi target reklama yoqadi. Target reklamani o'zlari yoqishmaydi почти.
90% bizneslar targetolog bilan birga ishlaydi. Targetolog biznesga qancha ko'p mijoz olib kelsa, biznes ham shuncha ko'p pul topadi va shunga yarasha targetolog ham shuncha ko'p pul topadi. Ya'ni bunaqa narsa bor biznesda. Agar siz biznes egasiga qancha ko'p daromad olib kelsangiz, reklamaga sarflayotgan pulini qancha ko'paytirib bersangiz, sizga shuncha ko'p pul to'lashga tayyor. Mana o'zimizning keyslarimiz bor. O'zimiz hozirda bitta loyiha bilan ishlayapmiz. Po sekretu aytaman, bitta loyihani o'zidan hozir biz $2000 ga olib chiqib ketamiz. Bitta loyiha bizga $2000 to'layapti. Bizda esa umumiy loyihalar 12 ta. Bu degani hammasi 2000 dan to'laydi emas. Ya'ni shunaqa loyiha chiqdi bizga. Asosiy maqsadi sotuv qilish. Ularga qancha ko'p sotuv qilib bersak, bizga shuncha ko'p pul to'lashga tayyor edi. Mana shu ko'p sotuv qilib berganimiz hisobiga bizga mana shuncha summa to'lash, ya'ni $2000 to'lashga rozi bo'lgan. Уже biz anchadan beri ishlayapmiz loyiha bilan. Targetolog biznesda reklama pullarini boshqaradi. Bu bizning tilda reklama byudjet deyiladi. Har bitta reklamaga sarflagan $1 maksimalda ko'proq qaytarib biznes egasiga olib kelib berish kerak. Shunisi bor. Bu narsani hozir chuqurroq ko'rib chiqamiz. Usmon aytganda, mana targetolog bu bankomat desa ham bo'ladi. Ya'ni qanday? Masalan, bankomatga $100 tiqadigan bo'lsangiz, sizga $100 so'm chiqazib beradi, to'g'rimi? Targetolog esa bankomatga как бы $100 tikadi, lekin o'tdan 10 barobar, 20 barobar, 30 barobar ko'proq pul chiqazadi. Bu degani primoy smyslda emas, uni bankka borib $100 tiqib qanaqadir maxinatsiyalar bilan pul chiqazmaydi. O'sha $100 da yoki qanchada $1000, $2000, $5000 da reklamaga tikadi. Reklamaning orqasida yangi mijoz jalb qiladi, yangi mijozlarni sotuvga aylantiradi. Yangi mijozlarga sotuv aylantirgandan keyin shunga yarasha biznes ham ko'proq daromad qiladi. Usmon aytganda, mana hozirgi aytgan sistema bo'yicha $100 tikadi, yangi mijoz oladi, yangi mijozdan 10 barobar, 20 barobar ko'proq pul chiqazib oladi. Umumiy hisobda targetolog shunaqa kasb desa ham bo'ladi. Targetolog vazifasini men sizga hozir oddiy bitta kiyim do'kon sistemasini tushuntiraman. Aytaylik, masalan, bitta kiyim do'koni bor, erkaklar kiyim do'koni. Targetologsiz ishlaganda oylik o'rtacha oboroti $10,000 sotib qo'yapti. Ya'ni o'zini eski mijozlari, ko'chadan ko'rib kelgan mijozlar bilan umumiy hisobda 1 oy ichida $10,000 sotib qo'yapti. Ya'ni ikkinchi primer keltiraman, o'sha kiyim do'kon. Targetolog bilan ishlash boshladi. Targetolog xizmatiga aytaylik $200 berdi, reklamaga $800 sarfladi. Oylik sotuvi $20,000 bo'ldi. Mana oddiy misol, o'zingiz o'ylab ko'ring. Targetolog ishlayapsiz, reklamaga pul sarflamayapsiz, oyiga 10,000 sotib qo'yasiz. Bu yerda targetolog bilan reklamaga $1000 to'layapsiz, lekin siz 2 barobar ko'proq sotib qo'yasiz. Mana shu situatsiyada siz targetolog xizmatiga $200, reklamaga $800 ajratib, 2 barobar ko'proq sotuv qilishga rozimidingiz? Lichni men o'zim oladigan bo'lsam, agar menga kelib turib, men biznes egasi bo'lsam, mana shunaqa bo'ladi degan bo'lsa, men po-любому rozi bo'lardim. Bu oddiy misol mana. Target nimaga kerak degan narsa bilan. Chunki o'zi asosiy maqsadi targetda bizneslarning sotuvini oshirib berish. Bizneslarning sotuvini oshirib bergan targetolog har doim ko'p pul topadi. Targetolog o'zi faqat bitta loyiha bilan ishlaydimi degan ko'pchilikda savol bor. Mana men sizga bitta narsani aytaman. Target bu shunaqangi soha, определённый bitta joyda yoki определённый bitta kompaniyada o'tirib ishlash talab qilmaydi. Eng katta plus tomoni shu, во-вторых, onlayn ishlaysiz. Onlayn ishlaganingiz uchun har bitta loyihaga o'rtacha 30 daqiqa, 50 daqiqa kuniga sarflaganingiz uchun siz bir vaqtda o'zida 10 tagacha loyiha olishingiz mumkin, 10 tagacha loyiha boshqarishingiz mumkin. O'zi umumiy bozorda oladigan bo'lsa, umumiy target bozoridan oladigan bo'lsa, targetologlarda, har bitta targetologda o'rtacha 2 tadan 5 tagacha loyiha bo'lar ekan. Endi hammasi $200 dan emas, hammada har xil narx bo'ladi. Masalan, lichda bizda oladigan bo'lsak, bizda har bitta loyihadan o'rtacha $400 dan $700 gacha olamiz target xizmatimizga. Boshlang'ichroq targetologlar o'rtacha $100 dan $300 gacha olishadi. Boya men sizga $200 deganim bu primerni tushuntirib berish uchun. Boya aytganimdek, bir vaqtda o'zida 10 tagacha loyiha boshqarish mumkin. Mana bizda hozir 12 ta loyiha. Nimaga biz 12 ta loyiha boshqaramiz? Chunki bizda faqat men o'zim ishlamayman. Meni o'zimning komandam bor, mendan tashqari ham targetolog bor. Shuning uchun biz bemalol 20 tagacha loyiha boshqarganmiz. 20 tagacha loyiha olib borganmiz. Hozir loyihalarni ko'paytirganmiz, lekin boshqa narsaga fokus bergani uchun loyihamiz относительно kamaygan. O'zi targetologlar qancha daromad qiladi? Mana shu bo'yicha ozgincha o'tib ketamiz. Qarang, bu yerda men targetologlarni ikkita yo'nalishga bo'lganman. Mas'uliyatsiz va mas'uliyatli. Nimaga aytaylik, novichok bilan pro targetolog emas yoki boshlang'ich bilan pro targetolog emas? Bu sohada qancha bilimingiz ko'p bo'lmasin, qancha zo'r rezultat qilmang, agar siz mas'uliyatsiz bo'ladigan bo'lsangiz, katta daromad qila olmaysiz. Mas'uliyatli targetolog bilan mas'uliyatsiz targetologda ham farqi shunda. Ming zo'r bilimingiz bo'lsin,
ming zo'r rezultat qiling, ming zo'r ko'p sotuv qilishga yordam bering, lekin sizdan har doim loyihalar chiqib ketadi. Nimaligini hozir tushuntiraman. Mas'uliyatsiz targetologlarda asosiy nima problemalar bo'ladi? Birinchisi yo'q bo'lib qoladi. Ya'ni mijoz yozadi, mijoz yozganda vaqtida javob bermaydi, vaqtida aloqaga chiqmaydi, 2-3 kunlab kerak bo'lsa bir haftalab yo'q bo'lib qoladi. Mana shu narsa eng katta xatosi mas'uliyatsiz targetologlarning. Undan keyin reklama yoqadi, reklamani uni analiz qilmaydi. Analiz qilmagandan keyin ko'p pul bekorga havoga ketadi. Bu narsa biznesga minusga olib keladi. Uchinchisi, masalan, bitta zadacha qo'yilgan bo'lsa, zadachani vaqtida qilmaydi. Masalan, aytaylik, biznes bitta qanaqa biznes olishimiz mumkin? O'sha kiyim do'konga qaytamiz. Aytaylik, masalan, 20-fevraldan aksiyasi boshlanadi. 20-fevraldan aksiyasi boshlanadi. O'shanga video olishgan, o'sha videoni o'sha 20-kuni ertalabdan qorish kerak. Bu bo'yicha targetologga zadacha beradi, targetolog u zadachani qilmaydi tam. 21-22, ya'ni oradan 1-2 kun o'tib reklamani yoqadi va bu narsa biznesga katta minus olib kelishi mumkin. Nimaga? Chunki aksiya vaqti o'zi bilsangiz o'rtacha 5 kun davom etadi. Bu yerda 2 kun yo'qotganligi uchun o'tda juda katta summa ketib qolishi mumkin. Shuning uchun mas'uliyatli targetolog bozorda ancha trending katta, mas'uliyatli targetolog ko'proq daromad qiladi. Mana mas'uliyatsiz targetologlarda ko'pincha loyihalar ko'p bo'lmaydi, loyihalar tez ketib qoladi. Nimaga? Chunki aloqaga chiqish yaxshi emas, yo'q bo'lib qoladi, отчет bermaydi, yana boshqa problemalar bo'ladi. Shuning uchun mana bu yerda yozganman, 0 dan o'rtacha tam $1000 topishi mumkin. Из-за чего loyiha kam, loyiha uzoq vaqt u bilan ishlamaydi. Keyingisi, mas'uliyatli targetologida nimasi yaxshi, qancha daromad qiladi? Birinchisi, vaqtida hammasini bajaradi. Aytgan ishlarni hammasini vaqtida bajaradi. Ikkinchisi, ishga mas'uliyat bilan yondashadi. Ya'ni bu nima degani? O'sha reklamada sal qiyinroq o'ta strukturasi bor, metrikalar, ya'ni boshqalar bor. U narsalarni har doim analiz qilish kerak. Har doim analiz qilib turib, ularni har doim yaxshilab turish kerak. Va uchinchisi, rezultatga olib chiqishga harakat qiladi. Ya'ni nima qilib bo'lsa ham harakat qilib turib, biznesga ko'proq daromad olib kelishga harakat qiladi. Chunki nimaga unaqa narsani harakat qiladi? Biznesga qancha ko'p daromad olib kelsa, o'zi ham shuncha ko'p pul topadi. Mana mas'uliyatli yaxshi targetologlar o'rtacha $600 dan $2000 gacha topadi. Bu narsa qayerlar? Qayerdan statistika olingan? Bozordagi o'rtacha 1 yil-2 yil atrofida ishlaydigan targetologlarning oyligidan olingan. Men o'zim 5 yildan ko'p ishlayotgan bo'lsam, menda bu yerda summa kattaroq. Umumiy olganda o'rtacha mana shu $600 dan $2000 atrofida topishadi. Yana bitta narsa bor, o'zi bu sohada loyiha topish ham osonroq, ishlash ham osonroq, faqat degan joy bor. Aytganimda, sizda eng katta talab qilinadigan bu yaxshi bilim, katta mas'uliyat. Xo'p, $1000 dan ko'proq daromadga chiqish hozir ko'nikmalarini ko'rib chiqamiz. Men sizga o'zimda boshimdan kechirgan, o'zim xato qilgan yo'nalishlarni aytib beraman. Birinchisi, ko'proq daromad qilishingiz uchun, siz $1000 dan ko'proq daromadga chiqishingiz uchun nima qilishingiz kerak? Siz faqat knopka bosadigan targetolog bo'lishingiz kerak emas. Ya'ni bu nima degani? Bunaqa bizning sohada bunaqa odamlar bor. Masalan, aytaylik, video beriladi, faqat yoqib yuborish kerak deydi, bo'ldi. Knopkani bosib yoqib qo'yadi, u yog'iga u bilan ishi yo'q. Qanaqa ketyapti reklama, yaxshi ketyaptimi, yomon ketyaptimi, analiz qilmaydi. Agar reklama yomon ketadigan bo'lsa, uni o'chirmaydigan bo'lsa, условно aytganda biznes pullari bekorga havoga ketadi. Biznes pullari havoga ketadigan bo'lsa, bu biznes egasiga minus. Shuning uchun har doim harakat qilish kerak, har doim reklamani analiz qilishga, har doim отчетность olib borishga, har doim yaxshilab borishga reklamani. Ikkinchisi, loyihalar bilan doimo aloqada bo'lish. Mana bu bozorda, targetologlar bozorida eng katta ko'rgan problema mana shu. Ya'ni proyektlar bilan har doim aloqada bo'lmaydi. Ya'ni qanaqa? Biznes egasi yozadi ishi bo'yicha, targetologlar vaqtida javob bermaydi. Bu aytganimda 2 kunlab, 3 kunlab javob bermaydi. Bu narsa условно aytganda любой odamga yoqmaydi. Masalan, siz bironta odamga yozdingiz, 2-3 kunlab javob bermasa, по-любому siz ham asabingiz buziladi. Biznes egasi условно aytganda gruppa bo'lsa ham aytaman, targetologlarga qanaqadir ham tanishish uchun, svidankaga chaqirish uchun chaqirmaydi, yozmaydi. Ish bo'yicha yozadi. Qanaqadir ham ishi borki, o'sha bo'yicha yozadi. Targetologlar aloqaga chiqmasa, u o'ziga minus, biznes egasiga ham minus. Shuning uchun har doim loyihalar bilan aloqada bo'lishingiz kerak, kommunikatsiya ushlab turishingiz kerak. Bitta narsa aytaman, mana o'zingizga qoida qilib olsangiz, siz ishlayotgan loyihaning egasi sizga yozdi, iloji boricha 2 soat ichida javob berishingiz kerak. Iloji boricha uni kuttirishingiz kerak emas. Mana shunaqa qiladigan bo'lsangiz, men o'zim boshimdan o'tgan 2 soat ichida javob berish boshlaganimdan keyin loyiha olishim ham oson bo'lgan, loyihalar bilan ishlashim ham oson bo'lgan, loyihalar bilan uzoq muddat ishlashimga oson bo'lgan. Uchinchisi, reklamalar analizi. Mana boya qisqa qilib aytib ketganimda,
Reklama yoqqaningizdan keyin reklama o'zi yaxshi ishlayaptimi, reklama yomon ishlayaptimi, bizga analiz qilishga yordam beradigan metrikalar bor. Ya'ni u yerda har xil metrikalar bor. Hook rate, hold rate, CTR bu endi targetologlar tushunadi. Ya'ni umumiy aytganda, reklamangiz yaxshi ketyaptimi, yomon ketyaptimi analiz qilishingiz kerak. Yaxshi ketayotgan reklamalarni undan ham yaxshilashingiz kerak, yomon ketayotgan reklamalarni o'chirishingiz kerak, shtobi pullar bekorga havoga ketmasligi uchun. O'zimizda bunaqa case bo'lgan. Oldin ham men ham xuddi shunaqa xatoni qilganman. Loyihalardik, reklama yoqib qo'yardik. Bu uyog'iga uje ishimiz ham yo'q edi. Qaramasdik, reklama yaxshi ketyaptimi, yomon ketyaptimi, uje e'tibor ham bermasdik. O'shanda bizda bunaqa situatsiya bo'lganda, loyihalarimiz bir oydan keyin chiqib ketadi. Loyihalarimiz bir oydan keyin chiqib ketadi. Keyin o'tirib uje analiz qilganimdan keyin mana mana shu xatoyimni o'zimda sezganman. Mana mana shu xatoni to'g'rilaganimdan keyin loyihalar bilan uje kamida 3 oy, 6 oy va undan ko'proq ishlashni boshlaganmiz. Mana shu bitta xatoni to'g'rilaganim hisobiga. Ikkinchi xatoyim mana loyihalar bilan doimo aloqada bo'lmaslik edi. Shunaqa situatsiya bo'lgan o'zimizda ham, o'zimiz boshimizdan ham ketgan. Loyiha o'sha biznes egasi yozadigan bo'lsa, momentlar bo'lardi, bir kunlar javob bermaganmiz. O'zimda ham shunaqa xato bo'lganda, loyihalar o'shanda ham tez ketib qolardi. Mana shu ikkita problemani to'g'rilaganimdan keyin loyihalar bilan ishlash ancha osonlashgan, loyihalar bilan uzoq davom ishlaganmiz. $1000 dan oshiqroq daromad qilishga sizga yordam beradigan 4-ko'nikma bu reklama ssenariylarini yozish. Reklamada, ya'ni targetda eng asosiy narsa bu siz nima taklif beryapsiz. Ya'ni siz ishlayotgan loyiha nima taklif beradi. Targetolog обязательно har doim reklama ssenarilarini o'zi berishi. Nimaga? Chunki biznes egasi o'zi video qilib beradigan bo'lsa yoki SMMchilar o'zi video qilib beradigan bo'lsa, ular o'zlarining ideyasi bilan qilib berishadi. O'zini ideyasi bilan qilib bergan videolar, o'zini ideyasi bilan qilib bergan kreativlar reklamaga, sotuvga to'g'ri kelmasligi mumkin. Shuning uchun maksimal harakat qilish kerak. Targetolog har doim sotuv bilan ishlaydi, targetolog har doim reklama bilan ishlaydi. Reklamaga qaysi video to'g'ri keladi, qaysi video to'g'ri kelmaydi biladi. Har doim o'sha videolarning ssenariysini, ya'ni nima gapirilishi kerak, qanaqa действие bo'lishi kerak, qanaqa taklif berilishi kerak, targetolog yozib berish kerak. Targetolog mana shu narsalarni yozib bergandan keyin bitta loyihadan uje $200 emas, bitta loyihadan bemalol $400 olsa bo'ladi. Biz o'zimiz ham xuddi shunaqa qilib turib, bitta loyihadan ko'proq summa olishni boshlaganmiz. Nimani hisobiga? Bitta reklama ssenariysini yozib berish hisobiga. Ya'ni bu degani siz faqat bitta dona videoga ssenariy yozib berasiz bo'ldi emas. Kerak bo'lsa 10 ta, 20 talab bitta loyihaga yozgan momentlarimiz bo'lgan bir oy ichida. Lekin shu ko'nikmani qo'shadigan bo'lsangiz, daromadga chiqishingiz ancha oson bo'ladi. Chunki bu narsa o'zimizni boshimizdan o'tgan. 5-inchisi bu loyihalarni rozi qilish. Bu narsa sal kulgili eshitishi mumkin, bu narsa sal g'alati eshitilishi mumkin, lekin bu narsa eng asosiy narsalardan bittasi. Nimaga? Chunki agar loyiha norozi bo'ladigan bo'lsa, ko'nglida norozi bo'ladigan bo'lsa, uslov aytganda keyingi ishlaringiz ham, keyingi loyihalaringiz ham javnoqqa yurmaydi. Loyihalar tez alishib ketib qoladi. Shuning uchun har doim loyihalar bilan ishlayapsizmi? Iloji boricha mana shu aytgan 4 ta etaplarini qiling. Oxirida har doim loyihalarni, biznes egalarini rozi qilib chiqib keting. Mayli kerak bo'lsa pullar ham keching, $100, $200 dan ham keching, lekin har doim loyiha rozi bo'lsin. Loyihani rozi qiladigan bo'lsangiz, keyingi ishlaringiz ham ancha oson bo'ladi. Agar loyihani rozi qiladigan bo'lsangiz, o'zini tanishlariga ham u rekomendatsiya berishi mumkin. Shuning orqasidan sizga mijoz kelishi mumkin. Shunisi bor. Loyiha norozi bo'ladigan bo'lsa, siz haqingizda ko'p odamga yomonlab tashlashi mumkin. Bu narsa sizga minus qo'yadi. Ya'ni reputatsiya bor, reputatsiyaga minusga o'ynashi mumkin. Shunga e'tibor bering. Umumiy qilib aytganda, targetingni o'rganib, $1000 dan oshiqroq daromadga chiqish qadamlarini bilaman. Bu narsalarni o'zim shogirdlarimga o'rgatganimda, shogirdlarim ham yaxshi ishlagan. Oddiy misol, Diyorbek degan shogirdim bor. 6 oy ichida $1000 dan oshiqroq daromadga chiqqan. Xuddi shu rezultatga chiqish uchun menda 2 yil vaqt ketgan. Nimaga u mendan tezroq chiqqan? Chunki unda ustozi bo'lgan, ammo o'zim o'rganganman. Mana shu 4 yil bo'ladigan bo'lsa, 4 yilda hamma qadamlarni o'zim bosib o'tganman. U bolada ustoz bo'lgani uchun tezroq daromadga chiqqan. O'zi по-любому любой sohani oladigan bo'lsangiz, ustozingiz bo'lsa, bitta natijaga tezroq erishasiz. Mana shu targetingni o'rganib, $1000 dan oshiq daromadga chiqishda men sizga o'rgatmoqchiman. Ya'ni qanaqa men o'zimni yaqinda boshlanadigan mentorlik dasturim bor. O'sha mentorlik dasturida men sizga targetingni noldan o'rgatib, $600, $800 va $1000 va undan kattaroq daromadga chiqishni o'rgatmoqchiman. Xo'p, mentorlik o'zi kimlarga to'g'ri keladi? Agar siz yangi sohani o'rganmoqchi bo'lsangiz,
Agar siz zamonaviy kasblarga kirmoqchi bo'lsangiz, ya'ni zamonaviy kasblar deganda faqat targeting emas, bu yerda masalan aytaylik, buxgalteriya bor, SMM bor, marketing bor, shaxsiy brend bor. Yana qo'shimcha ko'p anolar yo'nalishlar bor. O'shalardan bittasi eng katta talab bo'lgan targetingga kirmoqchi bo'lsangiz. Keyingisi onlayn ishlar daromad qilmoqchi bo'lsangiz. Chunki boya aytganimdek, targetologlar 90% manimcha targetolog onlayn ishlaydi. Bemalol tam xohlasangiz kafeda, xohlasangiz uyda, xohlasangiz boshqa joyda, globus internet bo'lsa bo'ldi. To'rtinchisi, agar siz yangi targetolog bo'lsangiz, qanday ishlashni bilmasangiz, ya'ni target bo'yicha qanaqadir ozgincha tushuncha olgansiz, lekin loyiha qanday topiladi, loyiha qanday ishlanadi, loyihani qanday rezultatga olib chiqish kerakligini bilmasangiz, bu mentorlik sizga to'g'ri keladi. Beshinchisi, bu target bo'yicha bilingiz kam bo'lsa, ya'ni qanchadir ham vaqt targeting sohasida ishlaysiz, lekin bilingiz kam, bilingizni yaxshilamoqchi bo'lsangiz, bu mentorlik dasturi sizga to'g'ri keladi. Oltinchisi, agar biznes egasi bo'lsangiz, o'zingizda biznesingizga o'zingiz reklama qilmoqchi bo'lsangiz, bu dastur ham sizga to'g'ri keladi. Ya'ni mentorlikni tugatadigan bo'lsangiz, targetingni A-ya o'rganasiz, undan tashqari o'tda qo'shimcha yana ko'p bonus darsliklar bor. Shu bo'yicha uje daromadingizni ham oshirishingiz mumkin. Xo'p, mentorlik bo'yicha ozgincha informatsiya berib o'taman. Mentorlik Toshkent shahrida offlayn darslar bo'lib o'tadi. Davomiyligi 2,5 oy davom etadi. Agar sizga mentorlik qiziq bo'ladigan bo'lsa, yangi kasb o'rganmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, unda mana shu YouTube videoni tagiga men silka qoldiraman. O'sha bo'yicha o'tib anketa to'ldiradigan bo'lsangiz, uje men o'zim sizga aloqaga chiqaman va yana podrobno tushuntirib beraman.